Qizlarjonlar, biz sizlarni kutyapmiz. Nimaligini bilasizlarmi o'zi sovg'ani? Pekin фабричный qalinggina kurtka и keyin плюс двойка bor. Bularni ham ichlari начёс. Tez kelinglar, kutyapman. Sovqotib qoldim. Kunni qaranglar, chiqmayapti. Nega? Instagram, Telegramingiz bormi? Ulanganmisiz bizaga? Ha. Bizaga ko'rsatsangiz. Ko'rsatingda, kimdir jo'natgan bo'lsa, unda bo'lsa, biz berolmaymiz. Agar sizda bo'lsa, beramiz. Qayerdan eshitdingiz, qayerdan ko'rdingiz, bizni tekinga sovg'a berayotganimizni qayerdan bildingiz? Shuni ayting. Mani qizlarim anaqa obuna bo'lishganda. Shu hozir o'tib ketyaptim, masalan, ko'rib qoldim tasodifan. Qaranglar, bitta qizlar emas, o'zlari ham obuna bo'lgan ekanlar. Biz tekshirib chiqdik bu narsani. Ha? Nima berganmiz birinchi sovg'aga? Shu anaqalar. Nima berganmiz? Aytingda. Futbolkalar olishgan ekan. Ha, ular olishgan, qizlaringiz olishgan. Olishganda. O'shanda ko'rganman deyman. Aha, mayli, qarang. Ko'raman. Yoshingiz katta ekan, o'shaning uchun sizga birinchi kelganingiz uchun, mayli, birinchi sovg'ani topshiramiz. Biza Pekin фабричный kurtka. Sifati juda ham zo'r. Xohlasangiz, ochib ko'rsatamiz. Endi mayli, qizingiz aytganlari uchun, yoshingiz katta bo'lgani uchun sizga beramiz, topshiramiz. Men atiga klientlarimizga ko'rsatib bermoqchiman. Mana ko'ringlar, qizlar, qanchalik aktiv bo'lsanglar, qanchalik birinchi bo'lib kelsanglar, sizlarga mana shunaqa kurtkani teppa tekinga beramiz. Yoshlari katta bo'lsa ham, qaranglar, qizlar, uyat agar sizlar kelmayotgan bo'lsangiz, yoshlari katta bo'lsa ham shu xolajonimiz birinchi bo'lib keldilar. Aynan shularga shu kurtkamizni topshiramiz. Mana kurtkani oling. Bular birinchi ishtirokchimiz. Hozir ikkinchisini ham kutib olamiz. Kanalga obuna bo'linglar, ishtirok etinglar. Shunaqa sovg'alarni yutib olish sizlarga ham nasib qilsin. Mana man oldim sovg'ani. Sizlar ham qatnashinglar sovg'alarda. Bahramand bo'linglar. Rahmat sizlarga ham. Yaxshi kunlaringizga buyursin. Xudo xohlasa, yana aktiv bo'lib turing. Bizdan uzoqlashmang. Yangi yillarga sizlar uchun zo'r-zo'r sovg'alar, zo'r-zo'r, yaxshi-yaxshi, katta-katta narsalar, скидка lar qilib beramiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Rozimisiz? Rozimisiz? Rozimiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Xo'p, mayli. Qizlarjonlar, ko'rdinglar, birinchi kelgan ishtirokchimizga уже sovg'alarni topshirdik. Уже olib ketyaptilar. Qizlarjonlar, ikkinchi odamni kutyapmiz. Ikkinchisiga ham zo'r спортивка qo'yganmiz. Xudo xohlasa, u egasini ham tez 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 soniyalarni ichida kutib olamiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Kelyaptilar. Xo'p, qizlar. Qizlarjonlar, qaranglar, ikkinchi g'olibimiz kelyaptilar. Tanidingizmi? Nima bo'lyapti? I? I? Gaplashayotganda qaynisinglim. Yo, bizani kuzatasizmi o'zi? Nima edi sizlarniki? Suv kabi bo'l, do'stim, suv kabi. Sizga hozir aytib o'taman, telefoningizda obuna bo'lib qo'ying. Lekin sizni g'olibimiz deb aytolmayman. Bizani Instagram kanalimizga, Telegram kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Tez chiqing, tez chiqing. Yo'q, unaqa, ha. Charchading, bo'ldi. Xafa bo'lishi yo'q. Biza bularni yugurib kelyaptilar уже klient deb o'ylasak, sal tushunmovchilik bo'ldi. Haqiqatan bizga kelyaptilar, lekin bularga telefon qilishgan, boring tezroq, оранжевый paket degan. Unaqa bo'lmaydi, qizlar. O, ana! Assalomu alaykum. Yugurib kelganingizdan bildim sizligingizni borku. Kolyaskani mana shunaqalarga yugurtirib keldingiz o'zi ham. Shunaqa qilib keldim. Bizani kuzatasizmi? Telegram bormisiz? O'zlariga o'zi nimalaringizga opamga tashlab o'tirdim. Ha? Shu joyda topaylik, olaylik deb paltochalaringizni. Telegramda bormisiz? Ko'ringizlar, borman. Xo'p, Telegram, Instagram muxlis shundoq ko'rib ol. Instagramda lekin har doim kuzataman. Kuzatasizmi? Mani ko'proq ko'rasizmi? Like, mana o'yinimiz haqqoniy, qizlarjonlar. Instagramda ham, Telegramda ham bor. Rost ekanmi? Bunaqa o'yinga hech ishonmas edim birinchi marta. Shartchi, shart qanaqa? Yo, shartlaringiz ham juda oson, u nima qiladigan joyi Oddiy, yo'q. to'g'rimi? Hamisha ko'rib borganimiz. Modalaringizni, kiyim kechaklaringizni ko'rib havasimiz kelgan haqiqatan ham. Nima deydi? Aksiyalaringiz ham juda Aksiyalarimiz ham yoqadi yaxshi, haqiqatan. tovarlarimiz zo'r. Mana bugun bizani ikkinchi g'olibimiz bo'ldingiz. O'zi har safar bittadan qo'yardik. Bu safar kech kelganlar juda ko'p bo'lgani uchun bu safar ikkita qo'ydik. Keyinchalik yana 3 ta, 4 ta, 5 ta, xullas ko'proq qo'yib boraveramiz. Iloji boricha bizdan uzoqlashmang. Mana bu двойка sizga. Rahmat. Xudo xohlasa, sizga ham to'g'ri keladi. Pekin фабричный sifatli zo'r narsa qo'yganmiz. Hozirgi havoga maza qilib kiyasiz. Bu navaringizmi? Beraman. Voy, asal, mashalloh, sovqatib becharam kiyib turib. Muzlab ketdi, limonni bokali bilan chiqqan. Pul to'lamadingiz, to'g'rimi? Haqqoniy o'yinni shuni hech ayting. qanaqa pul to'laganim yo'q yoki birorta bir nima bu kishilar bilan avvalda tanishmasman ham. To'ppa-to'g'ri. Hatto hali magaziniga ham borib ko'rganim yo'q. Opam bilan bormoqchimiz haqiqatdan ham. Bunday lokatsiyalarni bunday yaxshi tushunmaganim uchun borolmaganman. Lekin kiyimlaringiz haqiqatdan yoqqan menga. Har doim reklama qilganingiz. Men avvalda shaxsan hech kim bilan tanishmasman. O'zi oddiygina surxondaryolik bir ayolman. Lokatsiya tashladik, o'sha orqali keldingiz, to'g'rimi? Hozir lokatsiya orqali keldim, lekin tushunib, bu yerlarni uncha muncha tushunaman, boshqa uzoq joylarni uncha tushunmayman. Tutuvchilarimizga. Rahmat, hamma ish hazil haqiqat ekan. Men o'zim ham hattoki Instagramlarda ko'rsam bo'lmagan gap der edim. Shu bilan o'zim ishondim haqiqatan. Tekinga olib ketyaptilar, sovg'ani berdik, qizlarjonlar, mana. Yaxshi kunlaringizga buyursin. Rahmat, Sog' omadlaringiz bo'ling. bersin, ishlaringizga rivoj. Xo'p, sog' bo'ling. Baraka toping. Do'konimizga boring. Zo'r zo'r aksiyalar ketyapti. Nasib, xudo Xo'p, xohlasa. xudo xohlasa. Ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Qizlarjonlar, biz ikkinchi sovg'amizni ham o'z egasiga topshirdik. Kun sovuq bo'lishiga qaramasdan bugun yoshlari katta insonlar kelishdi. Biz bundan juda ham juda ham xursandmiz, chunki bizani katta yoshli onaxonlarimiz ham, opalarimiz ham kuzatishar ekan. Xudo xohlasa, keyingi safar go'zallarimiz sizlar uchun bundan ham zo'r zo'r kurtkalarni, двойка lar deysizlarmi, тройка deysizlarmi, xullas трендовый, juda ham чётки narsalarni sizlar uchun qo'yib beraman. Maksimalni iloji boricha aynan shu videomizni yaqininglarga tashlab qo'yinglar, ulashib qo'yinglar. Qizlarjonlar, hammanglarni Zamira Collection do'konida kutib qolamiz.